E'lonlarda bir paytda Kia Soneto mashinasini 63 ming dollar turgan bir paytda biz sizlarga bu narxini juda arzon narxda olib kelib qo'ydik. Narxini taxmin qilib turinglar. Salon holatlari идеальный bo'ladi bu mashinada. Audio sistemalar, monitorlari ham tiniq holatda, мультируль. Sizlar uchun katta panorama tomi ham bor ekan. Обдув, обогрев сиденья larigacha bor. 7 o'rindiqli, сиденья lari электронный. Judayam mazza qilib minadigan mashina. Bu mashinani komfortini ancha muncha mashina berolmaydi. Har bitta mashinani o'ziga yarasha komforti bor, lekin buniki o'zgacha. Umuman boshqacha dunyo bu, boshqa dunyo. Bu mashina narxini hoji akamiz 60 ming dollar deb turgan bir paytda biz buni narxini 49 900 dollarga tushirib qo'ydik. Hoji akam щедрый odam, kelib turib qo'llarini shu baraka qilsin, yana o't beradilar. Bu mashinani videosini kamtarona hoji akalarga jo'natib qo'yamiz.